Uf, charchab ketdim shu soliqlardan. Har hafta soliq, soliq. Qaniydi meni ham shunaqa katta qasrim bo'lib, qirol bo'lsam, men ham soliqlar olsam. Lekin unaqasi hech qachon bo'lmaydi. Hatto tushimga ham kirmaydi unaqasi. Lekin стоп. Menda miltiq bor. Va men hozir qirolning oldiga borib, tojni majburlab olsamchi? O'ylab ko'rish kerak. Menda qirol, yaxshi ideya va Jamol bor. Да, lekin yo'q ideya. Men unda miltig'imni olaman. Bro, Jamol, yaxshiroq kiyimingni kiy. Biza qirol bo'lamiz. Ya'ni biz emas, men qirol bo'laman, sen qirolicha. Nimagadir ko'nglim g'ash. Miltig'ni bularga ko'rsatmay, ketdi Jamol. Menimcha qirol ana bu yerda. Assalomu alaykum, брат. Jamol, короче, eshigini och. Och. Unda uyalsang o'zim ochaman. Go. Kirdik. Eshikni yopib garang. A, siz qirolmisiz? A, let's go. Tojingni menga hoziroq bermasang seni o'ldiraman. Yoki toj yoki o'lim. Shu, u qanaqadir knopka bosdi. Endi hammamiz o'lib ketamiz. What the f— Biza butun bir qishloqni egasi bo'lamiz deb qishloqdan haydalib ketdik-ku. Ammo mayli Jamol, ketdik. Boshqa joydan o'zimiz ozgina o'ylanib uy quramiz. Endi bu qishloq bizlarga begona. Xo'p, endi biza boshqa joydan o'zimizga baza quramiz. Ya'ni uy qursak katta gap u. Tezroq uyga borib olsam, okey. Let's go. Jamol, hali ham uxlab yotibsanmi? Turay o'rningdan. Короче, menda dahshat fikr bor. Biza hozir qishloqqa boramiz va o'zimizga o'xshatgan житель larni olib kelamiz. Va mana shu yerdan biza katta baza qasr quramiz. Ya'ni menga, men bu yerda qirol bo'laman, sen esa qirolicha bo'lasan. Tushunarlimi? Unda go, biza hoziroq qishloqqa borib житель larni olib kelamiz. Let's go. Ular menga qasr qurib berishadi. Go, chiq ortimda. Qishloq anavi tomonda, biza esa ketdik. Ana bu yerda hali ham ikkita soqchi turibdi. Короче, biza qishloqqa boshqa yo'l bilan kirishimiz kerak. Ya'ni mana bu tomondan. Tushunarlimi? Go, unda ketdik o'sha tomondan. Ular bizlarni ko'rmasligi kerak. Chunki biza qishloqda haydalganmiz. Bro, hatto ular bizlarni payqamadi ham. Go, endi qishloqqa kiramiz. Yo, what the bro? Let's go, yangi qurolli bo'ldik. Bola, короче, sizlarga такой taklifim bor. Mana shu yerda qolib har hafta soliq to'layman desanglar, qizil zonaga o'tinglar. Yoki men bilan ketaman desanglar, yashil zonaga o'tinglar. Men har hafta sizlarga pensiya beraman. Tushunarlimi? Yo, let's go. O'sha hamma men bilan ketadimi deyman. Go, unda ketdik. Yo, bro, sen nima uchun men bilan ketmoqchi emassan? Yo, sen shu yerda qolganing ma'qul. Bola, biza bildirmasdan o'zimizni bazaga borib olishimiz kerak. O'zi kelyapsizlarmi? Yo, bu bizlarning Jamol bilan qurgan uyimiz. Lekin bola, kelajakda mana bu yerdan biza katta baza qasr quramiz. Lekin bunga sizlarning yordaminglar kerak. Tushunarlimi? Va menga hoziroq resurslar olib kelishinglar kerak. Taxta, tosh deganda. Shunaqa житель larim borligidan faxrlanaman. Endi mazza qilib xonamda yotsam ham bo'laveradi. Xo'p, eshikni ochamiz. Yo, shu teshikka kirib nima qilasan? Mayli, uxlayman men. Nima shovqin, nima problema? Iye, Jamol uxlab qopti-yu. Aytgancha menga житель lar qasr qurish kerak edi. Yo, what, уже ishni boshlab yuborishibdi-yu. Mayli, men jimgina uxlay. Стоп. Men bularga ishni qilib bo'lgandan keyin pensiya beraman deganman. Lekin menda pul yo'q-u. Bir tiyin yo'q, menda faqat кирка bor. Bular qasr qurib bo'lgandan keyin pulni qayerdan olaman? Voy yo, normal problema chiqib qoldi-yu. Qayerdan pul olsam bo'lar ekan? Стоп. Qasrda bank bor-u. Jamol, tur, bro. Biza qasrga borib kelishimiz kerak. Ya'ni biza o'g'irlik qilamiz. Ya'ni bankdan barcha pullarni olib kelamiz. Tushunarlimi? Unda biza mana bu yerdan chiqib ketamiz, orqada hech kim ko'rmasligi uchun va кирка olamiz qasrga kirish uchun. Go, ortimdan chiqib. Qasr ana u tomonda, biz esa ketdik. Go. Jamol, tezlash, hozir ertalab bo'lib qoladi. Yo, ular hozir uxlayapti-yu. Yaxshi vaqt kelgan ekanmiz. Bildirmasdan o'tib ketishimiz ham mumkin. Go, qasrga boramiz va bankni topishimiz kerak. Menimcha mana shu katta qasrning yon tomonida bank bor. Kelyapsanmi? Tezlashib boraylik, hozir ertalab bo'lib qoladi. Уже oy pastga tushmoqda. Ana u yerda katta bo'lib quyosh chiqadi hozir. Let's go. Tezlashib, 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 bro, tezlashib kel. Mana shu yerdan ochamiz. Let's go. Yo, bu yerda lava bor ekan u. Qanaqa bu yoqqa o'tamiz? Xo'p, qanaqa o'tsam bo'ladi bu yerda? Sakrab ko'raman yaxshisi. Yo, vo, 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 yo, yorda. Yo, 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 bunaqasi bo'lmaydi. Jamol, senda hech qanaqa ideya yo'qmi? Hozir o'zi ertalab bo'lib qoladi. Nima qilmoqchisan sen кирка bilan? O, o, okey. Tushunarli. Xo'sh. Kallangga oyog'im. Endi bemalol o'lsak bo'ladi, chunki bu yer katta, sakrashim mumkin. Yaxshi. Xo'sh, bu yerni o'chiramiz. Mana shu yer menimcha safe. Yo, pullar. Let's go. Boyib ketdik, Jamol. 52 ta 50 minglik. What? Buncha ko'p. 25 sent. Yo, yo, buncha ko'p, hamma joyda pullar bor. Butun yilimizga yetadi-yu bu buncha pul. A few moments later. What? $100 dan 16 ta. Boyib ketdik. Jamol kim birinchi bo'lib bazaga yetib borsa, barcha pullar o'shanga nasib qiladi. Yo, ketdik. Let's go. Yo, senga pul desa juda tez yugurar ekansan-ku. Yo, to'xta, yetib ham bo'lmayapti senga. Yo, yo, o'sha ertalab bo'ldi, hech kim payqamadi ham. Yo, tushib qolibdi. Let's go. To'xta, Jamol. Jamol va nihoyat uyga ham barcha pul bilan yetib keldik. Endi pullarni jetillarga bersam bo'ldi. Yo, what, bro? Videomiz homiysi Mosbet bukmekerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsiyentlar. Hoziroq registratsiyadan o'ting va hacker promokodini kiritib 3 million so'mgacha katta bonus oling. Kommentariyalar bo'limidagi ссылка ga o'ting, registratsiya qiling va o'z pullaringizni oling. What, bunaqa bo'lib ketishini umuman o'ylamagandim. Yo, bro, yo, what? Let's go. От души bolalar. Yo, bolalar, men endi hamma joyni ko'rib chiqishim kerak. Mana bu yerda nima bor? Bu yer oddiygina joy ekan, ha? Shundaymi? Qochib turinglarchi. Bu yerda nima bor? Bu yer menimcha склад. Xo'p, ko'raylikchi mana bu yerlarni ham. O, mana bu yerda o'tirish joylari. Xo'p, bu yerda nima bor? Bu yer yotoqxonalar menimcha. Let's go. Kim qiynalyapti? Ana mayli. Xo'p, ikkinchi qavat ham bor ekan. Qochib turinglarchi. Yo, what? Ну mayli, ничё. Xo'p, bolalar, qansizlar? Xo'p, bu yerga kirib o'taylikchi. Bu yer menimcha oddiy o'tirish joyi. Yo, come on! Men umrimda oxirigacha kamon otishni orzu qilardim yoshligimdan beri. Let's go, otib ko'ramiz. Xo'p, qizilga tegdirishib kerak. Let's go. Eh, yaxshi bola edi. Xotin ko'rmay o'tib ketdi. Ye, stop bolalar. Nima uchun броня lar borda bularga aynan shunga броня yo'q? Yo. What the 181 mingta obunachi. Da bola, bu Tilgam Gamerning kanallari. Nima uchun buncha ko'p obunachi bo'lib ketdi deysizlarmi? Ha, bu siz taxmin qilganingizdek накрутка. Yo bola, hazillashdim. Bu kanalni Tilgam sotib oldilar. Bu kanalda hozirda aktiv ozgina pastroq va biza buni to'g'rilashimiz kerak. Hoziroq описание va kommentdagi ссылка orqali o'tib, kanaldagi oxirgi videolarga kirib, kommentda Hackerning obunachilari aqlli va farosatli deb yozib qoldiring. Da, men sizlarga ishonaman, Tilgamga yordam berib yuborishimiz kerak. Aytgancha, chetillar, mana bu sizlarning ish haqqinglar. Shu yetsa kerak-a? Unda hozir yotib uxlanglar, kechga sizlar bilan gaplashaman, ya'ni тренировка qilamiz. Biza u bazani bosib olishimiz kerak. Hozir borib yotib uxlanglar. Maza qilib dam olinglar, kechga sizlar bilan ishlayman. Bu kepkan qayerdan olding? Mana, let's go, bro, va nihoyat qurib bo'ldik. Yo, bolalar, turdinglarmi? Bu nimaligiga qiziqayotgan bo'lsanglar kerak-a? Bu sizlarni haqiqiy erkak qiladigan mexanizm. Bu bir tomonidan kirasizlar va bu tomonidan erkak bo'lib chiqasizlar. Unda sinab ko'ringlar. Oh, let's go. Birma-bir kiringlar, yana buzilib qolmasin. Oh, okey. Ishlasinlar, ishlasinlar. Xo'sh, nima bo'ldi? Yo, let's go. Ritsar bo'lib, haqiqiy erkak bo'lib chiqdinglar. O, bunda qilich bor ekan. Yo, endi bizlarning ham bazada askarlar bor. Let's go. Yo, Jamol, bitta sen qolyapsan, endi sen bor, kirib chiq. Sen ham erkak bo'lishing kerak bu hayotda. Xo'sh. Let's go. Yo, what, bro? Bolalar, bizada endi baza bor, mana bu kichkina uy kerak emas. Buni buzib tashlashinglar mumkin. Okey, tushundinglarmi? Let's go. Jamol, sen ham bor. O, bu shu juda tez buzilib ketyapti. Wow. Yaxshi, yaxshi ham shunaqa jetlarim bor. O'sha qolmadi, buzilib bo'ldi. Let's go. Bolalar, hozir sizlar oldinglarga faqatgina bitta maqsad qo'yishinglar kerak. Ya'ni biz anavi bazani bosib olishimiz kerak. Tushunarlimi? Va biza kattaroq imperiya quramiz. Hozir sizlar ichkariga kirib, barcha kerakli narsalaringni olib chiqinglar. Let's go. Okay. Уже biza juda rivojlanib ketdik. Stop. Mana bu yerda nima yozilgan? Xo'p, bu yer buzilgan uyimizning yeri. Xo'p. Yer sotiladi. Yo, what? Shu yerdan ham qaysidir крыса biznes boshlab yuboribdi. Ana mayli, men tepaga chiqib ozgina dam olaman, житель lar bo'lguncha. Xo'p, chiqamiz. Let's go. Okay. Wow, notebook. Xo'sh. Okay. Yo, what? Kim? What? Qo'rqib ketibman. Bo'ldi, tushur, o'zim tushaman hozir. What? Joyi yeb qoladi, bular ham. Anu mayli, necho. Notebook topib qo'yamiz. Mana, mana. Let's go. O'zidan o'zi ikkita bo'lib qoldi, lekin buni menga aloqasi yo'q. Mayli, men ozgina броня larimni kiyib pastga tushaman. Xo'p, bu sandiqda броня larim bor edi qilichim bilan. Ana, ana qilichni olamiz. Let's go. Pastga tushamiz. Xo'p. Yo, what? Bolalar, уже jangga tayyormisizlar? Let's go. Уже qilichinglar oldinglardami? O, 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 let's go. Xo'p, unda biz jangga ketdik. Yaxshi, let's go. Jamol, yur sen ham. Wow, ketdik. Yo. Yo, what? Tezlashinglar, bolalar, biz bazaga yaqinlashib qoldik. Ye. Yo, ular bizni kelishimizni qayerdan bildi? Bolalar, tayyormisizlar o'zi katta jangga, tarixiy jangga? Let's go. Unda vatanimiz uchun, ilimiz uchun olg'a! Yo, Jamol, yo, yo, Jamol, borma. Yo, yo, what? Yo.